Dada, vaqtingiz bormi? Bitta bozor bilan ko'ring. Ha? Ekskursiya qildiraman. Mani qizim, Tushmaysiz ham, Mani- umuman. Xabar olmaysiz mendan. Kamola qizim podval bo'yicha boshliq. Umuman сестра хозяйка degan narsa bo'ladi. Bu nima, bu qayer bu? Nima bu? Bu meni xonam. Voy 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 voy. O'zimni qizim bo'lib, o'zimni qizimni xonasiga kirganim. Bitta tekshirayotgani bular qanaqa ekan sestrani. Mana ularni quritib qo'yibdi. Mana shuncha yuvadigan narsalar-da bular. Как раз от sistema sizlarga maqtamoqchiman. Qara, kelinglar. Hammasi indikatorlar, hammasi четкий jurnallar qilib qo'yib, mana indikatorlar qilib qo'yib. Uncha muncha klinika mana buni ololmaydi, bu plazma sterilizator deyiladi. O'tadi, keyin bu tomondan derazadan chiqarib yuboriladi. Mana bular hammasi kraft paketlarga qo'yiladi. Mana jurnallar qilib qo'yibdi ekan. Qara, hamma narsani четкий. Любой tekshirib kelsa ham, masalan, meni ham ko'nglim to'q. Bu nima bu tomon? Прачка. Shunga ham hamma joyda yo'q. Zarilda o'zimni ham tiqib yuborsam bo'ladi ekan. Mana qizi, man erkatoyim. Dada, zo'r narsalar olaylik, zo'r narsalar qo'yaylik. Vau, ana. Ana. Charchamayapsanmi? Qayerda ishlaysan? Formatda ishlaysan. Bu yerga bar qo'yib, kokteyl заказ qilib o'tiramiz. Holatda doktor Faxriddin o'zingiz, men o'zim kirmagan xonalarim bor. Ishonasizlarmi? 84 ta xona ta'rif qilamiz. Hamma vrachlar kelib o'tiradi. Va 40 ta 50 ta joyimiz bor. Endi bittada siqmay qolmasa ham sal joylar qiladi. Bu tomondan ovqatlar beriladi. Hozirda shunaqangi bir приятный shunaqa hidlar kelyapti. Hozir bir qanaqadir bir firmadan bizga hozir juda ko'p pitsa kelyapti, Kamola. Rostdan? Ha. Oo, qayoq? Bu nima bu? Mana shu Voy bu. Bu nima bu? Bu духовка, bunda somsa narsalar, полный narsalar. Ertaga osh, Qo'yib qo'ydim. ertaga osh xohlovchilar kelinglar. Qozonga pishiriladi. Direktor ko'rmay qolsin. Ayran bor. Ne bor? 5. Mana shu mani qizim bu. Ishlari toza ozoda. O'zi aytadi, dada, manga topshiring, hammasini bajaraman. Shu qizlarim robot emas. O'zlaricha o'zlari qiladi. Shunisi yaxshi. Men aralashmayman, o'zlari vijdonan ishlasa, mana toza ozoda hamma joy nima desa aytganini olib berdim, to'g'rimi? Lekin olib beryapsiz hammasini. Ovqatlari shirin, gap urish mumkin. Ovqatimizga gap yo'q hozir. Endi boshqa kunlari boshqa etajlar, ko'p etaj, oltita etaj ko'rsatishim kerak. Sal vaqtim bo'lmay qolyapti, xudo xohlasa. Lekin kayfiyatim yaxshi. Da da da.